Bu sirasini otdan iborat dunyoda biz ko'plab savollarga javob ololmaymiz. Nazarimda javob olishdan ko'ra savolimizning borligi muhimroq. Savol bormi? Demak, biz yashayapmiz. Assalomu alaykum azizlar, hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Mehmonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Do'stlik ordeni sohibi Abduraim Abduvahobov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Sizni bilmadim-u, hayot va xayol yo'llarida mana shunday kech lahzalarda sizni ko'rsatuvimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandman. Bilam. Aniqa? Aniqa. Nega kayfiyatingiz yo'q unda? Kayfiyat joyida. Hayot boshqa, sahna boshqa deganday bilasiz-ku. Demak, hayotda umuman boshqachasiz. Endi hayotda o'zimman-da. O'zingizsiz. Har doim teatr kinodan tashqari hayotda o'zingiz bo'la olasizmi? Albatta. Bugun ham o'zingiz bo'lasiz. Ha, o'zim bo'laman. Samimiy bo'lasiz. Samimiy. Abduraim aka, bu hayot yo'llarida ko'pincha qanday inson bo'lishga harakat qilgansiz? Yoki hayotning o'zi sizni qanaqa inson bo'lishingizni belgilab qo'yganmi? Hayot o'zi tarbiyalaydi. Astarlik bilan astar shu yashash jarayonida ketib boya bo'lib, o'qib, boshqa narsa qilib, keyin o'zingizni hayot yo'lingizni, o'zingizni tutishingiz, mana shu jamiyatda qanaqa inson bo'lishingiz va insonlarga qanaqa jihatingiz ma'qul bo'lishi asta-sekinlik bilan keladigan narsa deb o'ylayman. Demak, hayotda bo'layotgan voqea, hodisalar, odamlarning sizga nisbatan munosabati, fikri sizni qaysidir ma'noda o'zgartiradi, to'g'rimi? Albatta, bu hayot-ku bu. O'zingizning fikringizchi? O'zimning fikrim ham xuddi shundoq. Shundoq. Albatta. O'zi inson bu hayotda nima uchun yoki kim uchun yashaydi? Avvalo, menimchalik inson agar shu bola chaqa qilgan bo'lsa, ota-onasi bo'lsa, birinchi jabhada menimchalik shular uchun yashasa kerak. Farzandlarni katta qilish, endi o'zini qonun qoidalari bor-u. Shuning uchun ham mana shu bolalarni dunyoga keltirdingizmi, ularni tetapoya qilish kerak, o'stirish kerak. Sizni dunyoga keltirgan ota-onangizga mana endi siz katta bo'ldingiz, ularga qarashingiz kerak. Ana shunaqangi bir haligi kichkina narsalar katta bir hayot yo'lini beradi sizga. Baribir insonlar o'sha yon atrofidagi yaqinlari, farzandlari, ota-onalari uchun yasharkan. O'zi uchun emas. O'zingiz uchun ham yashaysiz. Qachon yashaysiz? Qachon bilasizmi? Shu ozgina ishlaringiz yaxshi bo'lsa, hammasi joyida bo'lsa, farzandlaringizni bir yo'lga qo'yib yuborsangiz, o'zida ham o'zini yo'lini topib ketsa, ana o'shandagina aytasizki, keyin o'zim uchun ham bir yashayman. Insonni o'zi uchun o'zi yashashi qanaqa bo'larkan? O'zi uchun bilasizmi? Ko'p narsadan xoli bo'ladi. Tashvishlari kamayadi. Ana shundagina ma'lumchalik hali ko'p insonlik shu narsani takrorlashganda hayotda eshitganman. Mana endi o'zim uchun ham yashaydigan paytim keldi. Bolalarimni jumada yo'lga qo'ydim, boshqa narsa bo'ldi. Yoki bolalarim o'zi o'qishlarini bitirib yo'llarga tushib ketishdi, boshqa narsa qilishdi. Ana endi o'zim uchun ham bir yashay. Deyishadi, ko'pchilik bir safarlarga ketadi, boshqa narsa qiladi. Chunki ana shu hayotdagi har bir narsadan ko'ngli xotirjam bo'ladi. Insonga ko'ngil xotirjamligi kerak. Aktyorga ko'ngil xotirjamligi kerakmi? Albatta. Aktyorga ko'ngil xotirjamligi kerak, sababi shunaqangi bo'ladiki, ish jarayonlari juda ko'payib ketadi vaqtida. Kinoda, teatrda, boshqa jabhalarda shunday ishlaysizki, umuman xotirjamligingizni yo'qotib qo'yasiz. O'sha bilan yashaysiz. Masalan, spektakl chiqquncha siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, miyangizda o'sha turaveradi. Oshlingiz bilan gaplashsangiz ham, ovqat yeb o'tirsangiz ham, o'sha spektakl chiqib, tomoshabinga topshirgandan keyin, o'zini o'sha nima tomoshabinni topgandan keyingina siz xotirjam bo'lasiz. Sahnadagi spektaklingiz, rolingiz ko'ngil xotirjamligini bermasa-chi, samara bermasa-chi? Samara beradi. Har doim? Har doim. Bergan. Demak, qilayotgan ishingizdan ko'nglingiz to'ladi. Albatta. Har doim. Ko'nglim to'lmasa qilmayman. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Abduraim aka, bu hayotda nimadandir uzoqlashganingizni his qilganmisiz? Endi ko'pincha bilasizmi, har bir inson menimchalik
bolaligini sog'insa kerak. Bolalik shunaqaligi aytganimdek beg'ubor, betashvish. Qanaqa yaxshi tashvishlar hammasi bular ham. Bir odamga yoqimli tashvishlar hozirgi tashvishlarimiz ham. Chop-chop, yugur-yugur. Lekin o'sha bolaligidagi o'sha beg'uborlik baribir va sog'inaman bolalik. Bolalik bir boshqachada qanaqadir nima deydi. Eslaganda ham shunaqa bir ko'tarinki ruh bilan eslaysizlar bor. Endi odamni miyasi mana bu kompyuterlardan, eng zamonaviy kompyuterlardan ham bir 20 barobar kuchli ekanda shunaqangi tez o'tadiki, o'sha lahzada darrov eslaysiz. O'sha yerda o'tib qolganingizdaki qara, yaqindagina shu yerda choqqillab yuruvdim. Mana bu yerdan kelgan edim, yetti o'rtalari bo'ylardi. Darrov hammasini ko'rasiz. Bir pasta o'tib qo'ydi deb qo'yasiz. Bir odam aytgan ekan, haligi ortimga qarasam qarayotganimni sezaman deb. Endi biz ham mana 50 dan o'tdik. Shuning uchun shunaqa paytlar bo'ladi. Bo'ladi. Bir pasta 50 dan o'tdingiz. Lekin hali ham sizni ko'rganda inson o'sha bolajon shun bolani ko'rgandek his qiladi. Abdurahim aka, inson necha yoshda bo'lmasin, kim bo'lmasin, har doim ham to'g'ri yo'lni tanlay olmaydi, to'g'ri so'zni ayta olmaydi. Nega? Har doim. Har doim to'g'ri so'zni ayta olasiz. Aytaman. Har doim. O'zingizga ishonch bor. Albatta. Har doim to'g'ri yo'lni tanlay olishingizga, to'g'ri so'zni ayta olishingizga nima yordam beradi? Qayerdan olasiz bunaqa kuchni? Bilasizmi? Bu hayot. Hayot. Hayotda inson qanaqa yo'l tutsa, mana shu yo'l o'zi ko'rsatadi. To'g'ri gapirishga. Men masalan aldab nima qilaman? Yoki boshqacha gapirib nima qilaman? To'g'ri gapirganda. Shuning uchun to'g'risini aytiladi. Endi to'g'ri siz hozir har xil taraflama olib kelishingiz mumkin. U odam xafa bo'lib qolishi mumkin. U sizni bilmasagina sizni xafa bo'ladi. Sizni bilgan, sizni tanigan odam bu odam to'g'risini aytadi. Xafa bo'lmaydi o'sha odam sizdan. To'g'ri tushunadi sizni. Yurgan yo'llaringiz har doim to'g'ri yo'l bo'lgan, adashmagansiz. Yo'q. Men masalan endi shunaqa bo'lganki, ustozlar ham to'g'ri yo'l ko'rsatishgan, uydagi tarbiya ham to'g'ri bo'lgan. Shuning uchun adashib endi masalan qanaqa adashgan joylarimiz bo'lgan, lekin uni to'g'ri yo'lga solishgan. O'zimiz ham shunga harakat qilganmiz. Qanaqa ma'noda endi biz juziy kamchiliklar har bir insonda bo'ladi. Uni to'g'rilaversa bo'ladi. Abdurahim aka, qop qorong'i zimistonda nurni ko'rishi mumkin odam. Agar ko'rish mumkin bo'lsa, o'sha nurning nomi nima? Bilasizmi? Zimistonda bo'ladimi, yer tagida bo'ladimi, o'sha nurni ko'rish mumkin. Agar qalb pokligi shu odamda mujassam bo'lsa, shu odam o'sha zimistonni ichidan o'sha narsani ko'rishi mumkin. Qalb qachon poklanadi? To'g'ri odamlarni menimchalik qalbi pok deb o'ylayman. To'g'ri so'z, to'g'ri gapiradigan, hayotda kam xato qiladigan insonlarni menimchalik shu qalbi to'g'ri bo'lsa kerak. Chunki qalb shu to'g'rilikka chorlaydigan narsa-da. U aldamaydi. Poklikka, to'g'rilikka, qalb aldamaydi. Vijdon degan narsa bor edi, vijdon qayerda turadi bilmayman. Ana shu ham o'sha ko'pincha nima deydi, gaplar bor-ku, vijdoningga quloq sol, vijdonli odam bu odam. Bu odam aldamaydi, vijdoni toza deyishadi-ku. O'sha gaplar ham anchalik bejiz emas. Ana shunaqa insonlarga u qorong'ilik, yerni qari, hech qanaqa rol o'ynamasa kerak. Hayot va xayol yo'llari. Teatr va kino. Kimgadir teatr qiziq, kimgadir kino. To'g'rimi? Teatr, kino sizga nima bera oldi? Umuman insoniyatga nima bera oladi bu ikki san'at turi? Bilasizmi, ikkalovi ikki xil bo'lgani bilan
برای بر اکلوریم مقصدی بیته و ایبرات. آدم‌لرده شو یخشلی که چالش. حیاتی که از گیر بسیار خطا لرده کورساتش. آقای اینا لالیلی، تئاتر لالیلی، مقصد شو. مثلا عدش که آدم لبولده حیات اوزده خطا لرده سیز بیدی که آدم لبولده. گفتن چه یه تئاتر گه یه کی دوگه چیب از لرن کور پالش هم شد ته اکسنت دی که ایت دی و من قدم که بادو ولی کورسات ترش تو دو تغول لرن کیت که این سال لب مثلا شد من اش قلیت که ایشیم از داد بیت دادم تغول لزیا بس مثلا وحشت کی ایش کم بود انسان‌لر گی ایبرات بولاده، اکتیورلر گی نم بولاده تئاتر کن. بزن کس به مسکو بو، ولی شون آرکاستن کیمبولش مدت ایرش دیگ باش کن اصلا بود. اکتیور گی مثلا بود اصلا آزقه، مثلا خود دبر تابی قاضی تو از گریز دیگ کی دو بلند تئاتر، سپیکتکل و کی دو فیلم نه همه اصلا آزقه. شو بلند یشید اکتیور اگر شو نسل با بس و اکتیور ایچ کم کرگی بولند مثل چون مادم چلی شو فیلم لر سپیکتاکل لر و آزق یشش من بس شو ارنده یه نبر سوال ده تجربه استاز اکتیور صفت ده ایتین چه بگونگی خونده اوزبیک تیاتر نین مجبوریت نما ده این اوزبیک تیاتر ده مجبوریت حاضر کنده دالزارد بوده شو نسل بس که قول اردیک و باره ده بنا کتلب سپیکتکل لر باشده بس قوی دیگم و یه ندامیت هم بس بس اوشه ملی اثر لرمز کلاسک اثر لرمز نوایی بابا بس حقیده ورزاولومی بابا بس حقیده اناشو لرن حیات حقیده سپیکتکل لر مجسم بارده خادر کن یه نشونه فنگی اولوگلار امزه دامی تر باشی بس، چونکی حاضر کنده اینن من نشونه فنگی اتکن انسانلر بز یاشتر امز منم جلی جو نکه یخش بلش میم. شونه چون مثلا که سپیکتکل کورسی کسا قایل بقا خب اویدالسه اوشه روخیت که اوشه بالر آب کرالسه بز بابالر امز اطلاعاتمون شوند که این سال وقت کرده گیا دیگر بر ایچیگه آز گیده اوچکوی آقالسک و زیشیمز بولد یاش اوزبیکستان ده خزمات کورسد کن ارتیست خمکیس بینگیز دوستینگیز فتخولا مسودوف نین ایتشلر بویچه سیز سپورت نین بایدار که تورو بلن شغل نرکن سیز شراست ما دورسی بگات ایشت کنم ده من براز خیرت لندم اون ده من گوه شب کلگم بسیست کنی دمی بو یلغان البت یلغان بایدر که سلن جدو آخر سنه سپورت توله خب چونکی اونه او بلن شغلنش شد ایزوان ده اوزه بر بالا لگیدن شو کس بیگس بولش کنی شو سپورت بلن شغلنش کنی او سوزشون بکن لیکن قیق ده بایدر که شو جسد بلند خیم مثلا شورنده یه نبر سوال ده ادرایم اکی بلاسیز 8 مارت ده همه ایرکگلر خاتن قزلر نه تبریک لیده لیکن هم کسب لرینگیز دوست لرینگیز یقن لرینگیز سیز نه تبریک لر کن تولد کنمز کن آنمز که سوها بگمز انچه منچه سوها سلام لردن کتلر کن سیز ده نوشه کن البته یا بزده شده که بولده که بیه اولرگه اولر میگه خب دست باشده کانا که تحصیل کلده سکز جمارت اینا تو بولگه نیست یا با تحصیل کلده یخشه هر دویم پرسن بولگه نیست همه ترش میرسه چاپم ایزلم ما پرسن با میرم فرق شده فرق شده بله بس که اوشه کنه توالت کنه کنه بس وی همه بیقباله گلده قلباش رو یقلده خوشالوک بایرام عبدالرحیم اکی کنوده شون باله اکنلگینگیز نه خمامز بلامز
Bolaligingizda hayotda ham shun bola bo'lganmisiz? Yo'q. Men hayotda shun bola bo'lgan emasman. Endi o'sha savollarga bir aniq javob beradigan sho'x bo'lishi mumkin, lekin yerga o'sa osmongacha chiqib degan sho'x bola bo'lmagan. Chunki endi ozgina o'xshatchi taraflari bor shu bolani. Biz ham yoshligimizda otadan yosh qolganmiz. Shunaqa taraflari, o'shalari o'xshab ketadi ozgina. O'zbek kinosi durdonalaridan biri Shumbola filmida bosh rolni ijro etgansiz. Bu sizni omadingizmi, taqdiringizmi, harakatingizmi? Bu omad. Chunki o'lichi sharli bola masalan taqdir desa bo'ladi, sababi men o'zi bolaligimda shu dramaturgiyalarga qatnashardim, kelajakda aktyor bo'lardim. Taqdirimni boylab bergan haligi baquvvat poydevor bo'lgan narsa bu Shumbola kinosi. Demak, shu yo'l haqiqiy seni yo'ling deb poydevor yasab, bu yog'iga iboratni boshla, mana poydevor yasab olding deyilgan joy. Shu bugungi kungacha Shumbola filmini takror-takror ko'rishimizning asosiy sababini nimada deb bilasiz? Bilasizmi? Menimcha bu asar mukammal yozilgan. Chunki o'sha ko'rgan tomoshabin yoki boshqa mana san'at odamlari hammasi ko'rganda aytishadiki, bir kerak emas joyi yo'q filmni. Har bir joydan ko'rib, har ko'rganimizda bir yangilik topamiz deyiladi. Keyin o'sha yerdagi professional aktyorlari mahorati. Asar yaxshi yozilgan, undan keyin rejissor ishi va menimchali o'sha xalq artistlari o'z zamonasida darg'alari deymizmi? Shunaqangi aktyorlar bilan suratga tushganmiz. Bir cheti bizga bog'liq bo'lsa kerak. Albatta, ko'proq sizga bog'liq. Shu bola bo'lmasangiz ham kinoda shu bolani qoyil maqom qilib o'ynagansiz, ha? Bu qiyin bo'lmaganmi? Yo'q, shunday bo'lganki, o'sha rejissor ko'p gaplashamiz Davir aka bilan. Kuni kecha ham telefon qilib, filmni bergan ekan. Abdurayimjon, rahmat sizga deydim. Aytaman, yo'q, ustoz sizga rahmat. Agar siz meni tanlamaganingizda, olmaganingizda men o'ylamagan bo'lardim. Shunday bo'lardiki, bir xilda o'sha syomka jarayonida ham ishonib ketgan joylari bo'lgan. Rostdan ham shunaqa bo'lyapti. O'zingiz. O'zi. Bolaligingiz tufayli ishonib ketganmisiz? Chunki bola bo'lganman, ishonib ketganman dedi. Keyin bilasiz, syomka bo'lyapti, kameralar turibdi. Lekin qanaqadir sekundlar, minutlar ichida bo'lganda shunaqa narsa. Sal esdan chiqqan syomka. Chunki ustozlar shu qadar ijroni boplab olishganki, qanaqadir sekundlar bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin minuta bo'lishi mumkin bu narsa, lekin unutilganda o'sha syomka jarayoni esdan chiqqan. Shunaqa momentlari bo'lgan. Judayam ko'p qiziqarli voqealar bo'lgan bo'lsa kerak. Albatta. Birortasini aytib bering, iloji bo'lsa. Chunki hammani sevimli kinosi. Mana hamma o'ylaydiki, kinoda yolg'on bo'ladi hamma narsada. Rostmada savalashgan. Sizni. Hamma joyda. Sizni. Orqalarim qavarib, onam syomkaga yubormayman deb. Va onajon, 40 ta odamlarni kutib turibdi, bormasa bo'lmaydi. Sani bilan savalaydigan bo'lsa, qanaqa bo'ladi kino deb. Endi shu hammasi haqqoniy chiqsin deb. Savalashgan bo'lsa ham, bola bo'lsangiz ham, og'riq bo'lsa ham baribir borgansiz his qilib mas'uliyatni. Endi shu shundoki haligi xayolda xuddi shunaqa bo'lish kerak deydi. Savalash kerak bo'lsa savalash kerak. Ustozlar bola hali kechirgan rejissor rostay urgin dedi deydi. Yana uzrlab so'rab qo'yishadi. O'sha haligi haligi harom o'lib qolmasin. Sigirni so'yganda, sigirni eshagini so'yib qo'yilganda, to'rtta dubl rost badaxchi bilan urilgan. Aniq bo'lmasa.
کیار اشلش کری اشلش کری دیگه دیم اشل خوار کیت کرد سوگل اشل باهت کرد میگیم از او کرد ترسکو قلب چالی اش ده کیچی دوبلالیگه کیچی دوبلالیگه اش علی آرول داد چلاب چلوب چلوب کوزه بود بود خواز اوراد داد کیت رو بادی اش علی سر آلش کرد راست من سوگل اشلش کری دیگه دیگه عبدالرحیم که کوپنچه کندی سوال انگیزگی جواب تو پول میسی راست خیلی سوال بجواب تو پا بیم دیگه شده که دیگه سوال گیم نیگه شده که اینا نمگه نسبتن شده که سوال نشلت اساس کندی وقت ده کندی جرایان ده دیگه شده که دیگه دیو خب خب نیگه شده که مثلا سس اویل بگن، کت بگن، جایده، شوند که یه واقعه بولدی کی، اوش سوال بی اختیار چکاد دیگه شوند که عادی دیگه، اون سوال بولش کریم از بگن جایده چکاد، سس خبر اساده طور خلاص، طور یاد داشته از، دیگه شود راتوری شود پالش هد بالکل ده یکی مشکلش شد چی تاس دیگه شود نکنه دیگه شود نکه یکی نه دیگه نه دیگه شود نکه یکی نه اوزیس مثلا یه چیز داره تو ورسیس یا اطراف دیلیه و بس بلند تو دیگه شود اصلا قبول قلب بیده یکی مشکلش شده شد اوزگلر اطراف دیلیه دیگه شو سوال تو ولاد دیگه شود نکه بلاس ما منشو نیگه شونا که دیگه سوال انسان یاش اوتکن سین کم راق ایت لد دیشد بو فکری خوش لاس ما یا یاش از اوتکن سر ده حالی گید ما کم راق حالی گید ما دید خطا لبولد سس حال اویل برا گپ لاس اویل برا اشک لاس وش حالی گید چقدر را یاد داشته استی هر بیت لاسی رول است دیم، حیات دیم، باشکه سوز بار است دیم، موزیت توش خیلی بار سیز. آن لیب تا میش که میاشود که دیگه آدم شدی بر باشکه چرا خریده هم نرسه؟ شدی چه سوال نکردم تو حالا؟ از اینگیز بلند، از اینگیز کالگیان اینگیز دکو پنجه نمکه دیگه پلش است. از این بلند، از این کالگیانم ده پلش دیگه یه پلارم بلاس بدن به خدا. یه دو اولا سری دیو، آدم بازه بله آوازه قایه گه اپنی چکیم گیت میده بله سیز چونکه با اوزیزی چیز دیگه گه اپنن الگه کبچلی اکتورل بازه بله آوازه قایه ده کبچلی دیگه اپنیش کرمان معلوم چلی ناتوره بسه کریم اولا اینکار کلیت کرده بیا میرم چلیم گه اپنن میرم فکرم بود چونکی من دلیگه حیات که آچوکوز بلن خریدی آدم من رول است ده اویلردم اوزم بلن اوزم خواگردم پلا رول اویلسم ستار رول اویلسم دیگه گپنه گپن شد این کب درس اکتورگه بالغه بسو سنهریگه بالغ اثرگه بالغ که یه ریسورگه بالغ ریسورسزی کورسه گده اصلا بر سنهری یازلسه گده بر سپیکتکل آلنسه گده سون اصلا اویلیسیست شاید اون نباش میگنم شاید چون من میگن چند سال نخریم و ریال خریم شما دست بوسه خورسام ولی من با بسه هفته هم بودیم دیمه که خمه نرسان بار لگی چه قبول کلاسیست البته آها و تو رو تشون هستیست تو رو تشون هستیست منشو تو رو تشون چون انسان گه نمه کرک عقل از گده از گده کپیم هست از گده است نیواز دیگه کوب عقل بوسه جو عقلی با کتاست شورنده یه نبر سوال از انسان گه اقل نموچون بیرلگنده بولیسیز یه دو باشکه جازات لگه قره گنده یه برکبه با انسان شده اقل کب را بیرلگن اقل شو فکر لشت شد حیات ده بر از ده یوله ده تابش شد کب را شو انسان لگه بر فایده کلترش شد شون بدونی آدی که بولیت کرد واقعه لرگه بلا بوزگرش لگه همه خمسی که بر مناسبت بلدرش شد
Inson bu hayotda faqat aql bilan yashashi mumkin? Albatta, aql bo'lmasa bilasiz-ku. Ma'lumki, inson aqli bo'lmasa qanaqa qilib yashaydi bu hayotda? Men aytmoqchimanki, faqat aql bilan yashash mumkin. Yo'q, faqat aql bilan yashash mumkin emas, lekin baribir aql kerak-da. Ha, kerak. Kerak narsalardan bittasi aql. Daryo suvi bo'lsagina daryodir. Odamchi? Odamni joni bo'lgani uchun odammi? Nima deb o'ylaysiz? Endi Iso bilasiz-ku, agar joni bo'lmasa, bir sana daraxt o'sib turganda jonli, kesib tashlaganingizdagi u jonsiz, agar chiroyliroq bo'lsa, terisini shilib, chiroyli bir narsa qassami, lekin u jonsiz narsa. Lekin o'sayotganda qanaqa go'zal bo'ladi, barg chiqaradi, kurtaklari bo'ladi, agar mevali daraxt bo'lsa meva beradi. Inson ham xuddi shunga o'xshagan, joni bo'lmasa nima keragi bor? Siz o'ldingiz, ketdingiz bu dunyodan. Mana shu hayot yo'llarida, bu hayotda hamma tirik insonni haqiqatdan ham tirik deb o'ylaysizmi? Qanaqadir ma'noda, agar siz aytadigan bo'lsangiz, agar siz savolingiz to'g'ri tushungan bo'lsa, tirik odamu, masalan, bir jamiyatda o'zini o'rnini topmagan bo'lsa, hayotda bir hech narsada befarq bo'lsa, tarki dunyo qilgan odamlar bor-ku, man ularni hayotda yashamaydigan odamlar deb bilaman. Chunki bu hayotda hech qanaqa odamga qizig'i yo'q-da. Umuman tarki dunyo qilgan, nima bo'lyapti, kimnima ishi bor, qanaqa odam masalan bu hayot. U odam qanaqa yashashi mumkin, qanaqa tirik bo'lishi mumkin? Har bir insonda, Abdurayim aka, nimagadir qo'rquv bor. Ana shu qo'rquv insonga nima uchun berilgan deb o'ylaysiz? Endi bu qo'rquv shunaqangi narsaki, hayotda endi baribir nimadandir qo'rqib yashash kerak-da inson. Agar qo'rquv bo'lmasa, hech qanaqa bir yaxshilik, masalan mana shu suvni to'kilib ketsa, hamma yo suv bo'lishini bilmagan odam bemalol to'kib yubormaydi. A shu qo'rquvda, agar shuni ushlaganingizda, agar qo'lingizdan tushib ketsa, shuni tushib ketishini agar sezmaydigan odam, agar shuni qo'rquv deb oladigan kichkinagina, baribir qo'rquvda shu ham. Shuning uchun mahkam ushlab olasiz, mahkam olib kelasiz, qo'lni kesib olish mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Ana shu narsalar uchun kerak. Demak, qaysidir ma'noda tartib uchun. Albatta. Hech xayollaringizdan qo'rqamisiz? Xayollarimdan? To'g'risini ayting faqat. Yo'q. Endi ular qo'rqadigan xayollar qilmayman hayotda. Faqat yaxshi xayollar qilamiz, ezgulik, shu shunaqa ishlar bo'lsa, iloyim deb yaratgandan so'rab xayollar qilinadi. Bunaqa qo'rqib ketadigan xayollar qilinmaydi. Aynan bugungi kunda hayotingizdagi xayollar haqida gapiring, sir bo'lmasa. Nimalarni xayol qilib yuribsiz? Endi to'g'risini aytsam, yangiliklar bor hayotimizda. Shu farzandlarni oshini ikkita qilish kerak. Shunga harakatlarimiz bor. Harakatni ham boshlab qo'ydik. Xohlasa shuni davom ettirsak, shunaqangi bir yaxshi ishlarni boshlab qo'ydik. Bu endi yaqin kunlarda. Endi bu baribir xayolda turadigan narsa. Shirin xayol. Shirin xayol. Har bitta insonga shunaqa tashvish bersin. Ilohim. Chunki bu eng yaxshi tashvishlardan bittasi. Bugungi kuningiz uchun ota-onangizni o'rni qanchalik ahamiyatli? Endi man 4 yoshimda otam o'tib ketgan bo'lsalar, bugungi kunim uchun faqat onam sababchilar deb bilaman. Sababi endi 4 yoshda otamizni bir ko'rib, bir aylantirib kelganlarni eslamasam, yo'q, islomiyman. Demak, onajoningiz bugungi kuningizni ko'ra oldi. Albatta. Bu baxt. Albatta. Shukurimizni ko'rib, duo qilib,
Ben bala ben. Çünkü vatandaşı bana da bala bala. Berber. Çıkıp gitti yetkendim de, dua bile çıkıp gitti. Ben ki geldim de dua bile kütüvelerle. Ve falanca gitti yapmayan, falan dostum bilendi. Bağırıp, Muhsat Bey'e oynadı gitti. Ayıp gitti ben, hak gitti yetkendim. Şeyh ki geldim diye ben eğitim oldum. Ularına haberdar kılışız gerek. Sebebi kovatın olanlar değil mi? Şimdi ki o neyiz kovatın olmasını için siz şu dersini kureşiz gerek. Gerçi 50 yaştan ötken bulsanız. Bana şu yaşınızın hakikati ne mi? Biraz mı? Bu yaş hakikati benim çeli her biterlerse ki aniqlik kerak deydi. Yosh haqiqati ham mana shu aniqlikka to'g'ri keladi. O'rta yoshda boshqacha aniqlik, katta bo'lganingizdan keyin, mana 50 dan o'tganingizdan keyin boshqa aniqlik. Qanaqadir aniqligi, o'zingizda o'zgarishlar sezasiz 50 dan keyin. Xullas, aniq-aniq narsalar sabab bo'ladi. Siz ishonadigan do'stlaringiz ko'pmi bugungi kunda atrofingizda? Ishonadigan do'stlarim bor. O'zi do'stlar ko'p bo'ladimi? Do'stlar ko'p bo'lmaydi. Yo bitta yo ikkita bo'ladi. O'rtoqlar ko'p bo'ladi. Ular ham baribir o'sha do'stlarga o'xshagan, mehrini bera oladigan, sizga do'st. Yo bitta yo ikkita bo'ladi. Do'st shunaqaki do'st o'zidan kechib sizga yaxshilik qila olgan odam do'st bo'ladi. O'zidan kechish kerak agar do'st bo'lmoqchi bo'lsa. Naqadar unga qiyin bo'lsa ham. Shuning uchun do'st hisoblanadi. Shunaqa o'zidan kechib bari turib beradigan do'stlarim bor. Siz o'zingizdan kechib do'stlaringizga do'stlik qilganmisiz? Endi shunaqa bo'lmasa meni chalifmaydigan do'stlarim bo'lmasa kerak. Sizga rahmat mazmunli suhbatingiz uchun. Bizda tezkor savollar bor. Savollarimizga imkon qadar tez aniq qisqa javob berishga harakat qilasiz. Siz o'zingizni qanday aktyor deb bilasiz? O'zimga baho bermayman. Hech qachon baho bermaganman. Yomon aktyor bo'lmasam kerak, maqtashasam. Aktyorning yaxshi yomoni bo'ladimi? Albatta. Yaxshi aktyor qanday bo'ladi, yomon aktyor qanday bo'ladi? Yaxshi aktyor vijdoniga quloq solib rol o'ynaydi, yomon aktyor sal vijdoniga quloq solmaydi. Ha, shunchaki o'ynaydi. O'ynab albatta. Odamlar sizni nima uchun hurmat qiladi deb o'ylaysiz? Sizni yaxshi bilsagina hurmat qiladi. Yana demak, yaxshi bilishar ekan, shuning uchun hurmat qilishadi. Sizni qanday sabab yig'latishi mumkin? Qanday sabab? Musibat yig'latishi mumkin. Bir yaxshi olingan kino, spektakl yig'latishi mumkin. Shu o'rinda ko'rsatuvimizning an'anaviy savollari bor. Abdurayim aka, bu hayotning asl ranglarini ikkita rangga qiyoslaydigan bo'lsak, siz qaysi ranglarni tanlagan bo'lardingiz? Qoraga. Yana bitta rang? Oq. Oq va qora. Nima uchun? Bilmadim. Yaxshi ko'raman man shu qora rangni ham, oqni ham. Bularni aniq ranglarda. Oq ham, qora ham. Hayotning asl ranglari. Qora endi ko'p o'zi qora kiyaman man, nima deydi? To'la bo'lganimgami? Sal ixchamroq ko'rsatadi, boshqa narsa qiladi. Undan keyin haligi odam qanaqadir sal bodriroq turadi qora kiyib. Endi oq, oqdi, oppoq. Chiroylidi, oq. Oqlik. Oqlik. Oqlik nimaga oqlik, oqlik beriladi, boshqa narsa qilinadi. Juda ramziy ma'noda ham juda ko'p anaqasi bor. Shu o'rinda yana bir savol ko'rsatuvimizning an'anaviy savoli. Bu hayot manzarasini nimadadir aks ettirish kerak bo'lsa, siz hayot suratini nimada chizgan bo'lardingiz? Tabiatda. Nimagadir shu tabiat, ola tabiatni bilaman, bu hayot anaqasini, o'sha quyoshlarimiz, bulutlarimiz, tog' bog'lar shu narsalar qanaqadir odamni bahri dili ochiladigan anaqa
Demek sizin tasavvuringizdagi hayot manzarası bu ona tabiat, ona zemin. Tabiat, albatta. Hamma biz shu ona tabiatda mujassam bo'lganmiz. Ajoyib hayot manzarasi. Demek hozir bizga izohlab bergan hayot manzarasini imkon qadar chizib berishga harakat qilasiz. Yo, imkon qadar emas, chiroyli chizaman. Ana bo'lmasa, bu tomoningiz ham bor ekan. Yo'q, bo'lmaydi. Chizish kerak-da, chizgandan keyin bo'lmasa. Bo'lmasa chizish kerak emas. Yo'q. Ko'ramiz. Marhamat. Abdurahim aka, mazmunli va quvonchli suhbatingiz uchun sizga tashakkur. Kechning mana shunday lahzalarda kelganingiz uchun alohida rahmat. Bizni tomosha qilib o'tirgan yaxshilarga aytar gapingiz bo'lsa, marhamat. Bizni tomosha qilib o'tirgan insonlarga aytadigan gapim, avvalo sog' bo'lasin, salomat bo'lasin. Hayot shunaqangi bir narsaki, yangilik qilmasang, o'ylamasang, yurmasang to'xtab qolganday bo'ladi. Qachon yangilik sari intilsang, yangilik sari yursang, demak yashayotganingni sezasan. Doimo sog' bo'lasin, salomat bo'lasin. Ey, tub-tublarida turgan yuraklardagi orzularni ushlasin. Rahmat, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling.